Kim ekan endi bu boy? Klient-da. Ziyo, qarab ol. Labbay Farruh aka. Eshitaman. Chaqirganim yaxshi ishlayapsan. Shu tempda davom et. Oyligini oshirib beraman. Faqat shuni esingdan chiqarma. Sen meni eng yaxshi ko'rgan ishchimsan. Xo'p bo'ladi. Bor, qarayver. Qarashib olaymi? Yaxshi bo'lardi. Mana men bilan sizga mos kelsa kerak. Razmerlari bormi? Ha, bor, bor razmerlari. Hey mambo, mambo italiano, hey hey mambo, mambo italiano, go go go. You mixed up a Siciliano, all you Calabrese do the mambo like a crazy with the hey mambo. Do'konda hamma kiyimlarga 40% skidka berganmiz. Zo'r. Necha yildan beri shu sohada ishlaysiz? 10 yildan beri. Gap yo'q. Xullas, men ham shunaqa magazin ochmoqchiman. 3 oyda filiallarni 10 ta qilib tashlaymiz. Menga zo'r ish boshqaruvchi kerak. Hali siz birga ishlaymiz. Yaxshi ishlayapsan. Shu tempda davom et. Oyligini oshirib beraman. Sen meni eng yaxshi ko'rgan ishchimsan. Meni kechiring. Men shu yerda ko'kardim. Xo'jayinimga xiyonat qilib keta olmayman. Uzr. Shunaqa deng. Sherigingiz necha yildan beri ishlaydi bu yerda? Men bilan barobar boshlagan. Mumkin bo'lsa chaqirib bera olasizmi? Xo'p bo'ladi. Rahmat. Non, rien de rien. Nima deysiz shunga? Endi oyligingiz boshlanishiga 30 million bo'ladi. Roziman. Voy, 30 million. Voy, sinamayotgan ekan-ku. Yoki sinayotganmikan? Bu bo'lsa haydab turishingizga Li 9. Voy, Li 9 keldi. Ay, nimaga rozi bo'lmadi? Ish qilib sinayotgan bo'lsin de. Ishni qachondan boshlasam bo'ladi? Hozir bir minut. Farruh! Yegani shu bo'lsin. Xo'jayin Farruhga chaqiraymi? Yo'q, yordamchimiz ham Farruhda. Mashina оформить qilib beradi. Qachondan ishni boshlashini aytadi, xo'p? Nima atkaz qilaman? Voy, tupoy. Aka, maylimi? Aka, shu bola bilan ishxonangizni gullatib. Boya taklifingizni o'ylab ko'rdim, men roziman. Ish olamiz. Farruh! Pamoshi Farruhmi? Farruhga qarab oling. Yo'q. Sanlarni xo'jayinlaring Farruh. Farruh! Aytdim shu beraman deb bularni. Ko'rding, bo'lmaydi bular. Bo'shab bu ishchilaringni. Sinayotgan ekan-ku. Shuni bilgan ekansan, nega o'g'lim aytmading, so'ti? Men sinamayapti deb o'ylayman. Nas meni ham tosib ketding, bilasanmi? Voy, sen nas kalti.